Xo'p, bugun, qizlar, sizlar bilan накладной bo'yicha zakaz yig'amiz. Bu o'zim накладной im. Qizlarga kelgan tovarni yig'amiz. Demak, birinchisi bu 103.19. Mana bu hammasi накладной ni ko'rinib turadi. Nomeri, nomi va nechtaligi. Mana shunga qarab qilinadi. Mana bali, katalog narxi, ichki narxi, agar siz sotsangiz, sizga necha pul foyda qoladi va sizga necha pulga keladi. Mana shu yerda hammasi ko'rsatilganda. O'sha mana shu накладной bo'yicha yig'amiz. Hamma ma'lumotlaringiz turadi shu yerda. Bemalol ishonchli demoqchiman. Faberlik doim ishonchli. Даже oyliklarga chiqsangiz ham bir so'm pulingizgacha hammasi ko'rinib turadi. Demak, ketdik, qizlar, video cho'zilib ketmasdan накладной yig'ishni boshlaymiz. Demak, ketdik. Birinchi anaqadan boshlaymiz. Shampundan boshlaymiz. 103.19. Mana qora sedinali shampunimiz. Так, mana bu kremimiz rosa, aloeli kremimiz, shunaqa zo'r krem, qizlar. Qurgan yuzlar borku, bitta surganingizda zo'r qilib qo'yadi. Mana shu aloeli kremimiz, ikkita bundan zakaz bergan ekanlar. Так. Keyin mana bu anaqa yuzlar borku, жирный yuzlar borku, o'shanga глубокий tozalaydigan гель для умывания olgan ekanlar. Keyin uchta hammaga mashhur bo'lgan Retinol seriyasini uchta набор ini, uchta гель для умывания sini olgan ekanlar. Bitta yuvganingizda уже shunaqa effektini bilasiz, yuzingiz bitta tonga oqarib, mayin chaqaloqlarni yuzidek bo'lib qoladi yuzingiz. Вообще zo'r narsa. Bundan uchta aytgan ekanlar. Keyin ikkita Donna Felice aytgan ekanlar. Вот mana ikkita Donna Felice olamiz. Sitrus hidli, buni ko'pchilik yaxshi ko'radi bu Donna Felice. O'zini egalari bor, buni sevishadi. Так, стойкий krem краска ekan, 5.87. 5.87 краска miz mana. Qizlar, 5.87 краска miz, bu ichida без аммиак, allergiyasi borlarga ham rosa zo'r. Sochingizda keyin 6 oy turib beradi sizga. Dezodorant antiperspirant persikligi. Persiklik, mana persikli kremimiz, antiperspirantimiz. Так, endi сладкий миндаль i ham bor ekan. Mana, yo'q, bu сладкий миндаль ligi, mana bunaqa миндаль ligi, mana ikkinchisi. И парфюмерный крем для рук. Mana bu крем для рук dan bitta aytgan ekanlar. Essential uch xil kremlari chiqdi-da. Mana bunaqasi ham chiqdi. Shunda atir hidi kelib turadi va bitta biopaket. Bo'ldi, mana shunaqa qilib zakazlarimizni hammasini yig'ib oldik. Mana zakazlar, endi bilan hammasini сетка ga solamiz.